Nega har bir insonga Makka ga borish nasib qilmaydi? Nega minglab insonlar Ka'bani ko'rishni orzu qiladi, ammo unga faqat ba'zilargina yetadi? Bu tasodifmi? Yo'q. Bu Allohning tanlovidir. Olimlar aytishadi, Allohning uyiga faqat uning o'zi taklif etgan bandalar kiradi. Makka turistik joy emas, bu yaratuvchining uyidir. U yerga faqat ruxsat etilganlargina boradi. Qarang, qancha odam pul to'playdi, hujjatlar tayyorlaydi, ammo oxirgi paytda hammasi bekor bo'ladi. Ammo shundaylar ham borki, u safarni hatto rejalashtirmagan bo'lsa ham, Alloh unga bu imkoniyatni beradi. Nega shunday? Chunki Alloh qalblarini tanlaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: Umra qiluvchi ziyoratchi Allohning mehmonidir. U zot ularni chaqirdi va ular javob berdilar. Agar ular undan bir narsa so'rasalar, Alloh ularga beradi. Agar mag'firat so'rasalar, Alloh ularni kechiradi. Makkaga borish bu oddiy sayohat emas, bu Allohning taklifi. Agar siz Ka'ba oldida turishni orzu qilsangiz, chipta, mehmonxona yoki qulayliklardan emas, qalbingizdan boshlang. Chunki eng katta baxt bu Allohning chaqirig'iga labbayk, Allohumma labbayk deb javob berishdir.